Daladan charchab kelasiz, uyingizda turgan bedalarni shunday, shunday, shunday qo'yasizda, mana bunday qimmat to'shagingizda shunday qo'yib turib, shunday o'tirishlar davri o'tib ketdi. Qachongacha yerda o'tirasizlar? Men sizlarga shunday arzon rotan stullar topib qo'ydim. Faqat ekranda oxirida nomerlarni qo'yib qo'yamiz, bemalol telefon qilsalaring bo'ladi, do'stlar. Umuman suv tekin narxda joy bo'shatishga berib yuborilyapti ekan. Deko fasonimiz, do'stlar, oltitaligi 2 300 000 so'm, sakkiztaligi 3 300 000 so'm bo'ladi. Har xildan bor, deko komfortlarimiz bor. 3 300 000 so'm oltitaligi, sakkiztalik keladigan bo'lsak, 4 300 000 so'm bo'ladi. Mana bu shanelimiz nima deyapti, do'stlar? 5,5 million so'm oltitaligi, sakkiztaligi 7,5 million so'm. Eng zo'rlardan bo'ladi, har xillardan bor. Mana nomi nima deyardi? Amarant. Amarant fasonlarimiz, do'stlar, ko'ryapsizlar, oltitaligi 7,5 million so'm, sakkiztaligi 9,5 million so'mga доставка larni qilib beradi. To'shakcha, bolishchalar bilan birgalikda olsalang bo'ladi. Viberda ko'ryapsizlar, ko'p uylarchagacha ham taxlab tashlabdi. Bundan tashqari, качеля larimiz bor, 1 900 000 so'mga Samarqandgacha доставка sini qilib beradi. Kimgadir qiziq bo'lsa, ekran pastida telefon nomerlari bo'ladi, telefon qilaverasizlar.